Mana yana sariq Nexia'lardan so'ragan obunachilarimiz uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan sariq bo'yalgan Nexia 1 avtomashinasi. Donus 1.5 motorda. Aka kraskalar qanday buni? Aha, kapotda ozgina bor ekan, 10 kirill ostida ozgina bor ekan. Orqada metanam ustanovka qilingan. Hop. Mana choklari orqasi, zapas balonlari bor. Aptechkalargacha mana hammasi bor avtomashinada. Tumkasi yo'q ekan. Onda tarafdan ko'rinsa. Metanam bor ekan. Hachir motor. Hop, metanlar ustanovka qilingan. Ochiq qismlari mana. Motorlarimizda kamchilik yo'qmi aka? Yon taraflari ham mana. Mana yana sariq Nexia'lardan so'ragan obunachilarimiz uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan sariq bo'yalgan Nexia 1 avtomashinasi. Donus 1.5 motorda. Hop, super konditsioner varianti. Akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Mana chok qismlari. Hozir bu tomonlarini ham ko'rsatamiz. Mana bu tomonlari ham mana ko'rib turibsizlar. Hop, avtomashinaga bu propanmi? Propan adashmasam, propan ustanovka qilingan ekan. Hop, balonlari o'rtacha sostenida turibdi. Ha, salonni bir ko'rsak. Aka, polik chiqol hammasi bor-a? Polik chiqol hammasi bor-a? Polik chiqol probeg qancha bo'lgan aka? 5 kurigmi? Ha, 5 kurig yurgan avtomashina. Orqasini bir ochib olasizmi aka? 5 kurig yurgan avtomashina. Orqasini bir ochib olamiz. Aka, bu sariqqa bo'yalish taksi uchun bo'yalganmi faqat? Daryo Trans degan. Ha. O'shaning uchun sariqqa bo'yalgan-da. Mana metanlarimiz ham bor. Propan metan. Metan bu, adashmasam. Metan, metan. Mana choq qismlari-yu, hammasi. Narxi necha pul bo'lyapti aka? 50 million narx qo'shib. Buni variantiga ham gaplashsak bo'ladimi, bo'lib to'lashga? Mana buni bosmoq bo'lsam, qancha? Qisqa muddatga kelishsa bo'ladi, ha? Qisqa muddatga variantiga ham kelishsa bo'ladi. Bermagan narsa qancha bo'ldi? Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? 39ga bermadingiz, ha? Ha, tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Nomeringizni bering. Telefon nomeringizda. 99 kodi bilan. 672 87 87. Mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi, Donus 1.6 motorda, motorlar. Metan ustanovka qilingan. Tayyor holda. Ana choq qismlari. Ha, konditsionerlar bor. Konditsionerlar ishlaydimi aka? Hammas. Konditsionerlar hammas ishlaydi. Akkumulyatorlar yangi. Choq qismlari hammasi. Dino mashina bozori. Yon tomondan ko'rinishi. Yo, Surxon meda emas, Dino mashina bozori bu. Balo holatlari. Salonni ko'ramiz. Ha? Salon eshik ochiqlar, super varianti. Polik chiqol hammasi bor. Barlar o'rnatilgan, Lacetti barlar. Audio sistemasi bunaqasidan qo'yilgan. Hozir probegini ko'rib o'tsak. Probeg. Mana 59 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Hop, hali bir kurg ham yurmagan. Orqasini bir ochib olasizmi aka? Bosibmi? Mana orqa eshik ochishkalari. Orqada ham chiqol polik hammasi bor ekan. Qandaysi? Hop, shumkasi yo'q ekan. Ondan tarafdan ko'rinsa. Metani bor ekan. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rsatib beramiz. Zapas balonlar. Choklarigacha hammasi toza turibdi. Ana bizni hamma-hammaga Dino mashina bozorining ashaddiy muxlislari, YouTube ishqibozlari albatta bitta-bitta like bosib, do'stlarga podelitsiya qilib qo'yamiz. Bizni kanalga ham o'tish esdan chiqmasin, opisaniyada qoldiramiz.
kuzatıp videolarını tamoşa kalışıyız mümkün. Amaga omad. Amaga omad. Aha basırın kuramız. Aka bunun kraskası qanday ekan ma'lumot bera olasizmi? Kraskasi toza? Ha, kraskasi toza. Narxi qancha bo'lyapti? 70 bilan narxi o'sha. Variantiga ham bormi? Variantiga kelsa bo'ladimi? Yo'q. Yo'q, variantiga kelsa bo'lmaydi avtomashina. Savdosi qanchagacha bo'lib qoldi buni? Yo'q, hali endigi, endi savdosi bo'ladi. Bu nomerlarni yozib qo'ying aka. 99lik. 99 qoldi bilan. 069. 069. 79 51. 79 51. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun mana hozir yilni qaramabman. Yili 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Sonus gibrid motorda. Qachir motor. Ob metallar ustunovka qilingan. Olchoq qismlari mana. Motorlarimizda kamchilik yo'qmi aka? Motorda kamchilik yo'q. Ha. Yon taraflari ham mana. Akkumulyatorlar yangi akkumulyator taqilgan. Tamamdan görünüşler ona. Um balonam, normal ne turpta ol. Yaxşı sen de çeş bir ada. Salonu görəmiz. Salonun eşik açıqları mana. Hop super variantı. Polik bor, çuxol bor, bar bor. Nexia özünü audio sisteması. Hop tepada mejikar görünmədi. Mejikarlar yox. Private qancha bo'lgan aka? Private 194 ming. 191 ming kilometr masofani bosib o'tgan mana ko'rinib turibdi avtomashina. Hozir orqasini ochib qo'ysak. Ochilmadimi? Orqasini ham ochib qo'ydik. Hozir endi ichki salondan yana ko'rib olsak. Orqa eshik avshukalari mana hammasi yaxshi turibdi. Orqada mana ke salon holati hammasi cholik, polik, chiqol hammasigacha bor ekan. Shumkasi yo'q. To'liq ko'rinishi. Metani bor. Aha, metallari bor, zapas balonlari ham bor mana. Masa ko'rinib turibdi. Kraskasi qanday ekan aka? Oldi kir, oldi eshigida bor, o'ng tarafda. Aha, oldi o'ng tarafda eshigida kraskasi bor ekan. Narxi necha pul bo'lyapti aka? 55 deyapti aka. 55 million narx qo'ycha. Varianti ham bormi? Yo'q, varianti bo'lmaydi. Yo'q, variantiga kelishsa bo'lmaydi. Oxirgi narx qancha bo'lib qoldi bermagan narxingiz? 49 million bo'lib qoldi oxirgi bermagan narxlar. 49 dan tepasi bilan kelishsa bo'ladimi yoki 49 ga ham kelishsa bo'ladimi aka? Ozroq qo'ysa kelishsa bo'ladi avtomashina. Nomerlaringizni berib qo'ying. 99 kodi bular. 528 26 10. Mana mashinaning raqamlari ham mana ko'rib turibsizlar. 75Z112K avtomashinasi. Men Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Opson gibrid motorda, xachir motor. Yon taraf choklari metan ustunovka qilingan. Bu taraflarni ham ko'rib o'tamiz. Bu taraflari hammasi. Bu yon tomondan ko'rinish avtomashinani. Xo'p, balonlarimiz yaxshi holatda turibdi. Mana ancha ish beradi. Salonlarni ko'rsak. Salon eshik ochishkalari mana. Polik bor. Hop, chol. Qilinmaganmi? Yo'q, shol qilinmagan avtomashina. Audio sistemasi o'ziniki. Salonda o'zgartirish kiritishmagan ekan salonga. Probegini ko'rib o'tsak. Rich o'zida turibdi. 154 ming kilometr masofani bosib o'tgan avtomashina. Salonni ko'rdik. Orqasi ochiq ekan o'zi. Shumka ham qilingan ekan avtomashina orqasi hammi orqa hamma joyi shumka qilingan. Mana orqa eshikda avshukalari hammasi yaxshi holatda turibdi. Poligamiz bor, orqasi deganlar ham yaxshi turibdi. Bu yer hozirroq turibdi. Yaxshi holatda o'zi. Hammasi shumkasini ko'rdik.
Yon tarafdan ko'rinishlari. Orqada metana ustanovka qilingan. Hop. Mana choklari orqasi, zapas balonlari bor. Aptechkalargacha mana hammasi bor avtomashinada. Bu kraskasi qanday buni? Kraskasi bir kapot kraska. Ha, bitta kapoti kraska bo'lgan ekan avtomashina. Narxi qancha bo'lyapti bu? 58 milyon narx qo'ysa, varianti ham bormi bu? Variantiga ham kelsa bo'ladimi? Yo'q, variantiga kelsa bo'lmaydi. Nomerlaringizni berib qo'ying. Telefon nomer 91 kodi bilan 517 2505. Qayerda kedaka? Denovda o'zining. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Soni strammilyor. Super kondisioner varianti, akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Detektorlar bor mana, metan ustanovka qilingan. Choklari. Bu taraflarni ko'rib o'tamiz. Bu taraf yonlarimi? Yon tarafdan ko'rinishi. Hop, balonlar, yangi balonlar taqilgan avtomashinaga. 4 ta balon ham yangimi? 4 ta balonlar ham yangi. Salonni ko'ramiz. Polni shunga qalingan. Eshik shufkalari, eshikni ochganda pastki svetlar qo'yilgan. Chol polik hammasi bor. Audio sistema o'chirib tursak, avtobus kelib qolmasligi uchun barlar o'rnatilgan. Audio sistema chotki qilib qo'yilibdi-yu, afsuski buni eshitirib ko'rsata olmaymiz. Video registratormi? Antradorlar o'rnatilgan. Video registrator yo'q. Probek 149,000. 149,000 km masofani bosib o'tgan. Hop, orqa eshik shufkalari mana. Hammasi. Orqada ham chol polik hammasi bor. Pardalagacha bor ekan mana. Polni shumka deysizmi? Polni shumka. Orqasidan bir ochirasizmi ochib mana aka? Orqadagi bunaqa qanotcha qilib qo'yishdi. Orqada mana metallari bor. Zapaskalari hammasi bormi aka? Aha, zapaskalari ham hammasi joyida turibdi mana. Aka kraskalar qanday buni? Aha, kapotda ozgina bor ekan, 10 kirill ostida ozgina bor ekan. Narxi qancha bo'lyapti aka? 52 million narx qo'yishyapti, kelishtirib berishar ekan. Savdosi ham bo'ldimi? Qanchagacha bo'ldi bermay qo'yganingiz? 47-48 million qilishdi. 47-48 ga berasizmi? Bermagan narxingizga? 50 atrofi bo'lsa kelishsa bo'lar ekan. Nomerlaringizni bering aka. 94 kodi bilan 696 692 raqamlari.